Payg'ambarimiz alayhissalomning siyratlarini o'rganishga bag'ishlangan dastur, ya'ni siyrat yog'dusi dasturi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning 8-chi nabirasi Zaynab roziyallohu anha haqida. Zaynab roziyallohu anhaning otasi Hazrati Ali ibn Abi Talib roziyallohu anhu. Payg'ambar alayhissalom qayerdan qayerga hijrat qilganlar? Bugungi dasturimizda Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning payg'ambarlik hayotlaridagi Makka davri haqida hikoya qilamiz. Robbil avval oyi, milodiy 621-yil, Isro va Miroj hodisasi yuz berdi. 5 mahal namoz farz bo'ldi. Sarvari haq, zamin gavhari, teng bo'la olmas dunyoning zari, bosiladi sog'inch xumori, Madinada Rasululloh bor. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam albatta Alloh xushholdir. Xushxollikni suyadi. Ozodadir. Ozodalikni suyadi. Karamlidir. Karamni suyadi. Saxiydir. Saxiylikni suyadi. Bas hovlilaringizni ozoda tuting. Yahudiylarga o'xshamang dedilar. Termiziy Hasan sanadi ila rivoyat qilgan. Ushbu hadisda payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam "Ey ummatim, sizlar ham ushbu sifatlar ila sifatlaninglar" deganlaridir. Agar peshqadam xalq bo'lishni xohlasak, dinimizga qaytishimiz. Qaytganda ham og'izda emas, katta-yu kichik har bir narsaga amal qilishda qaytmog'imiz zarurligini oddiygina ko'rinayotgan mana shu masalalardan tushunib olsak ham bo'ladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni bizlarga xushxabar beruvchi qilib yuborgan Alloh taologa hamd va sanolar bo'lsin. Bizga jannat xushxabarini bergan payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga durud va salovatlar bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Islom.uz portali kuzatuvchilari, e'tiboringiz markazida payg'ambarimiz alayhissalomning siyratlarini o'rganishga bag'ishlangan dastur, ya'ni siyrat yog'dusi dasturi. Va albatta, odatdagidek dasturimizni siz aziz muxlis va muxlisalarimizning bizlarga avvalgi sonlarda berilgan dalillarni yod olib yuborgan videolaringizni taqdim etish bilan boshlaymiz. Rasululloh hijratda avvalgi 53 yoki 54 yillarda milodiy 570 yil oxiri yoki 571 yil bosh payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning otadan Abdulloh vafot etdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning 8-chi nabirasi Zaynab roziyallohu anha haqida. Zaynab roziyallohu anhaning otasi Hazrati Ali ibn Abi Talib roziyallohu anhu, onasi Fatima Zahra roziyallohu anha. Tug'ilgan yili hijriy 8-9 yili, milodiy 629 yili, may 631 yili, aprel orasida. Tug'ilgan joyi Madinai Munawvara. Zaynab roziyallohu anhaning farzandlari taxminan 4 bo'lgan. Vafot etgan yeri Madinai Munawvara. Zaynab roziyallohu anha taxminan 53-54 yil umr ko'rdilar. Payg'ambar alayhissalom qayerdan qayerga hijrat qilganlar? Xo'p, Makka'dan Madinaga hijrat qildi. Makka'dan Madinaga? Makka'dan Madinaga hijrat qilganlar. Madinaga hijrat qilganlar. Hijrat qilganlar. Qayerdan? Makka'danmi? Makka'dan Madinaga hijrat qilganlar. Makka'dan Madinaga Makka'dan Madinaga. Barakalla. Makka'dan Madinaga. Ko'p yashang. Yo, bilmadim nasani. Qayerda tug'ilganlar? Arabistonda. Arabistonda? Qaysi shaharda? Makka'da. Makka'da tug'ilganlar. Makka'dan qayerga hijrat qilganlar? Madinaga. Madinaga. Mana bularga salomat bo'lsin. Rahmat. Payg'ambar alayhissalom qayerdan qayerga hijrat qilganlar? Makka'dan Madinaga. Makka'dan Madinaga. Makka'dan Madinaga. Makka'dan Madinaga hijrat qilganlar. Barakalla javob. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning payg'ambarlik davrlari Makka va Madina davrlariga bo'linadi.
Bugünkü dasturimizda Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning payg'ambarlik hayotlaridagi Makka davri haqida hikoya qilamiz. Hijratdan avvalgi 13-yil, payg'ambarlik davrining 1-yili. Ramazon oyi, dushanba kechasi. Milodiy 610-yil avgust. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam qamariy 40.5 yosh. Shamsiy 39 yoshu 3 oyliklarida Alloh taolo o'z zotiga vahiy yubordi va u zot Nabi bo'ldilar. Oradan bir oycha vaqt o'tib, ikkinchi vahiy kelganida u zot rasul bo'ldilar. Payg'ambarlikning 1-4 yillari, milodiy 610-yil, 613-yil. Islom diniga maxfiy da'vat qilindi. Payg'ambarlikning 4-chi yili, milodiy 613-yil. Islom diniga oshkora da'vat ishlari boshlandi. Payg'ambarlikning 5-chi yili o'rtalari, milodiy 614-yil. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam Arqam roziyallohu anhu ning uyini ta'lim tarbiya maskaniga aylantirdilar. Payg'ambarlikning 5-chi yili, Rajab oyi. Milodiy 614-yil, aprel may. 16 nafar sahoba Makkadan Habashistonga hijrat qildi va 3 oy o'tib Shavvol oyida qaytib keldi. Bu islom tarixida Habashistonga qilingan 1-chi hijrat deb qayd etildi. Payg'ambarlikning 6-chi yili, milodiy 614-615 yillar. 100-102 nafar sahoba Habashistonga hijrat qildi. Bu islom tarixida Habashistonga qilingan 2-chi hijrat nomi bilan qayd etilgan. Payg'ambarlikning 6-chi yili, Zulhijja oyi. Milodiy 615 yil, sentyabr. Hamza ibn Abdulmuttalib va Umar ibn Xattob roziyallohu anhular musulmon bo'ldi. Payg'ambarlikning 7-10 yillari, milodiy 615-618 yillar. Quraysh mushriklari Banu Hoshim, Banu Muttalib urug'lari bilan musulmonlarni 3 yil iqtisodiy va ijtimoiy qamalda ushlab turishdi. Payg'ambarlikning 9-chi yili, milodiy 617 yil. Oyning 2-ga bo'linish mo'jizasi ro'y berdi. Payg'ambarlikning 10-chi yili, mahzunlik yili. Milodiy 619 yil. Rajab oyida Abu Talib vafot etdi. Ramazon oyida Xadija roziyallohu anha vafot etdilar. Shavvol oyida Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam Saqif qabilasini islomga da'vat qilish va ularni qo'llab-quvvatlashlarini umid qilib Toifga bordilar. Biroq u yerdan azor va aziyatlar ko'rib qaytdilar. Payg'ambarlikning 11-chi yili, Zulhijja oyi. Milodiy 620 yil, iyul. Madinalik 6 nafar yigit musulmon bo'ldi. Payg'ambarlikning 12-chi yili, Zulhijja oyi. Milodiy 621 yil, iyul. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam 12 nafar ansoriy sahobadan bay'at oldilar. Bu islom tarixida 1-chi Aqaba bay'ati deb nom olgan. Payg'ambarlikning 13-chi yili, hijratdan 1 yil oldin. Robbiyul avval oyi, milodiy 621 yil, Isro va Miroj hodisasi yuz berdi. 5 mahal namoz farz bo'ldi. Payg'ambarlikning 13-chi yili, Zulhijja oyi. Tashriq kunlarining o'rtasi. Milodiy 622 yil, iyun oxiri. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam 75 ansoriy sahobadan bay'at oldilar. Bu islom tarixida 2-chi Aqaba bay'ati nomi bilan mashhurdir. Payg'ambarlikning 13-chi yili, Zulhijja oyining o'rtasi. 14-chi yil, Safar oyining oxiri. Milodiy 622 yil, iyul sentyabr. Sahobalar Makkadan Madinaga ommaviy hijrat qilishdi. Payg'ambarlikning 14-chi yili, 27-chi Safar jumaga o'tar kechasi. Milodiy 622 yil, 9-chi sentyabr. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam Abu Bakr roziyallohu anhu bilan Savr g'oridagi maxfiy kichik bir g'orga yashirindilar va u yerda 3 kun qoldilar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi المحبوب العلي القادم العظيم جاه اللهم صل على سيدنا محمد
النبي الأمي المحبوب العلي القدم العظيم جاء اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي المحبوب العلي القدم العظيم جاء النبي الأمي المحبوب العلي القدم العظيم جاء اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي المحبوب العلي القدم العظيم جاء لا إله إلا الله والله أكبر İzləgən də ləhsə səkinət, təşvişlərdən qaydə pənah bar, kün batarqə kitəmiz erkəm, Mədinədə Rasulullah bar. Sərvərə xat, zəmin gəvxarı, ten bolalməz dünyanın zəri, basılədi sağınç humarı, Mədinədə Rasulullah bar. Yer şəhərədə, aynı şu nüqtə, Derlər əzəl avtabı ikkitə, biri yerdə, birisi kökdə, Mədinədə Rasulullah var. Tuğulgən çaq, kümüş dək zilal, səmasıdan qararmış xilal. Hatta qadam qoymaydə dəccal, Mədinədə Rasulullah var. Qalbın nurgə çulğanər sekin, sezdim, Bir kun uyg'onar, lekin ota tezroq ketaylik degin. Madinada Rasululloh bor. Urganidek yurak zarbasi, salom yo'llar toshu zarrasi, jannatlarga o'xshar ramzasi. Madinada Rasululloh bor. U zot mangu qo'yilgan tuproq. Qahrabodek tortadi shundoq. Agar borsak qaytamiz qandoq? Mədinədə Rasulullah var. Ata tezraq kitəylik digin, Mədinədə Rasulullah var. Qadirli qüzətücülər, şunun bilən Sirət Yadusu dəstoru nəhayəsi gəyib. Sizlərgə yenə islət botamız, bugünkü dəstorumuzda berilgən dəlillərini yad alıb, qoydəgi Telegram bot mənziligə video şəkildə cönətişini unutməyin. Xayirləşdən aldın, yenə bir barə islət botamız, Rabbingiz haqida yaxshi gumonda bo'ling. Alloh taolo foydali ilm bersin. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamning shafoatlariga hammamizni muyassar aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Uching qushlar Madinaga, ya Muhammad deya deya. Salom elting Habibimga, ya Muhammad deya deya. Yetish qalbim yura yura aylanib shayda bulbula chaqirgan ishqimni so'ngra ya Muhammad deya deya Yaşım